Videoni eng zo'r atir izlab, mazza qilib shirin bo'lib yuraman deydigan aka uka opa singillarga yuborib qo'yamiz. Nima gap, ukajon? Ustoz, yaxshimisiz? Bu atirmi, ustoz? Bu atir, ha. Oho, bu kattalarnikidanmi deyman-da, ustoz. Chotkilardan. Bu qayerdan oldingiz buni, ustoz? Bu dixa boshqacha-ku bu, ha? Zominda shuncha yurib, bularni tozasi qayerda sotilishini bilmaysan. Bilmas ekanman-da, qayerda ekan? Eshitdim-da, ukajon. Zomin Shop. Nomi Dovruq keng maydon. Sardor admin har gapida bor hayron. Rek kanalida har bir so'zi oltin, do'stlar orasida obro'si balandchin. Zominda eng zo'rlari yig'ilib kelar, Sardor admin ularga yo'l ko'rsatib berar. Reklama desang, hamma birday tan olar, ishonchli nomi bilan Zomin faxr olar. Do'stlik, savdo barchasida ishonch. Sardorning yo'lida bo'lmaydi to'siq, Zomin Shop orqali kengayib do'stlik, har bir reklama omadli bir tilak. Shunda, ustoz, Zomin Shop ekanda. Ha, o'shanda, ukajon. Eng zo'rlari Zominda. Qadrdonlar, Ali 94, Sunnat tog'a. obuna bo'lish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.